rasman abduqodir husanov lans futbolchisi sifatida tanishtirildi eldor shomurodov kalyari uchun tibbiy ko'rikdan o'tdi assalomu alaykum tezkor sport kanaliga xush kelibsiz barchangizni ushbu kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz videoga albatta layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang biz esa ko'p cho'zmagan holda navbatni yangiliklarga beramiz boshladik al hilol Mbappega bir mavsum uchun 700 million yevro va kelasi yil real madridga <imitidimus> tekinga ketishi mumkin bo'lgan shartnoma taklif qilishga tayyor al hilol klubi bir mavsumdan so'ng Kylian Mbappeni real madridga qo'yib yuborishga tayyor avvalroq saudiya klubi Mbappe uchun psjga rekord darajadagi uch million yevro taklif qilgani xabar qilingandi ommaviy axborot vositalari xabariga ko'ra James benjinning so'zlariga ko'ra al hilol mubabpega mavsum uchun 700 million yevro taklif qilishga tayyor qolaversa agar hujumchi 2024 yilning yozida real madridga o'tishni istasa uni tekinga qo'yib yuborishga tayyor shu bilan birga agar mubabpe saudiya arabistonida uzoqroq shartnoma imzolashni istasa ham al hilol bunga tayyor eslatib o'tamiz psj mbabpeni shartnomani uzaytirishdan bosh tortgani va 2024 yilda erkin agent sifatida klubni tark etish niyati tufayli yaponiya bo'ylab turniga olib bormagandi parijliklar yozda mbabpeni sotish bo'yicha takliflarni tinglashga tayyor shomurodov kalyari uchun tibbiy ko'rikdan o'tdi yangi sarguzashtlarga tayyorman o'zbekiston milliy terma jamoasi sardori eldor shomurodov kecha villa Stuartga kelib yangi jamoasi uchun tibbiy ko'rikdan o'tdi manbaning xabariga ko'ra kalyari shomurodovni 9 million yevro evaziga keyinchalik sotib olish huquqi bilan 1 yilga ijaraga oldi ijara summasi 1 million yevroni tashkil etadi ijara muddati davomida shomurodov maoshining yarmini roma to'laydi agar hujumchi to'laqonli ravishda kalyari safiga o'tsa 2027 yilgacha shartnoma imzolanadi eslatib o'tamiz shomurodov italiya a seriyasining yakunlangan mavsumida jami 16 ta o'yinda maydonga tushib bitta gol urdi va ikkita golli uzatmani amalga oshirdi men yangi sarguzashtlarga tayyorman kalyariga kelganimdan juda xursandman deya shomurodovning so'zlaridan iqtibos keltiradi Gianluca di martio sizga kazino uz telegram kanalini tavsiya qilamiz bu kanalda har kuni ishonchli stavkalar beriladi kazino o'yinlariga aniq o'tadigan strategiyalarni aynan ushbu telegram kanaldan topishingiz mumkin mo'maygina daromad qilishni istasangiz unda kazino uz telegram kanaliga obuna bo'ling kanalga o'tish manzili kommentariyada ko'rsatilgan rasman abduqodir husanov fransiyaning lans klubiga ko'chib o'tdi o'zbekiston terma jamoasi himoyachisi abduqodir husanov fransiyaning Lens klubiga ko'chib o'tdi yosh himoyachi tibbiy ko'rikdan muvaffaqiyatli o'tdi va Lens klubi bilan 4 yillik shartnoma imzoladi ma'lumot uchun Lens joriy mavsum yevropa chempionlar ligasida o'ynaydi qolaversa abduqodir husanov fransiya chempionatida o'ynagan birinchi o'zbek futbolchisiga aylanadi eldor shomurodov va abduqodir husanovga yangi jamoalarda omad tilab qolamiz lans o'tgan mavsumda fransiya chempionatini ikkinchi o'rinda yakunlagan edi endi abduqodir husanovning yangi jamoasi chempionlar ligasida harakat qiladi hamyurtimizga xalqaro maydonda omad tilab qolamiz fikrlaringizni izohga albatta yozib qoldiring yoshlarimizdan umidlarimiz katta shunday emasmi hozircha esa xayr salomat bo'ling bizdan uzoqlashmang